O'tgan hafta mana yangiliklarga boy bo'lganligini biz diyor 24 hafta ichida informatsion dastur orqali ham bilib oldik. Tabiiyki, joriy haftada ham oldimizda bir qator vazifalar, maqsadlar bor, mas'uliyat bor. Albatta, mana shu haftamiz ham yaxshi xabar va yangiliklarga boy bo'ladi degan umiddamiz. Assalomu alaykum, kun dasturi esa jonli efirda o'z yo'nalishida davom etadi. Studiyamiz mehmonlari bilan tanishtirib o'taman. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi yosh olimlari Shahnoza Qodirova, Lola Saidova, Fevzi Stablayfler studiyamiz mehmon avvalambor xush kelibsiz deymiz. Bilamizki 9-10 iyun kunlari mana shu viloyatimizda xalqaro ilmiy amaliy konferensiya va Fanlar Akademiyasi ilmiy tadqiqot muassasalarining ishlanmalari ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Tabiiyki, ushbu ko'rgazma konferensiya ilgarilar faqatgina poytaxtda o'tkazilar edi. İlk marotaba mana viloyatlarga ham chiqdi va birinchi marotaba Navoiy viloyatida bo'lib o'tdi. Keling, Fevzi, siz bilan suhbatni boshlaymiz. Aynan mana shu konferensiya haqida, uning masalan siz kabi yosh olimlarga beradigan yutuqlar haqida suhbatimizni boshlasak. Assalomu alaykum. Ruxsat bersangiz rus tilida davom etaman. Marhamat, bemalol. 2017 году 15 июня было подписано постановление президента 3059 о создании Навойского отделения Академии наук Республики Узбекистан. Стоит отметить, что наше отделение было создано по непосредственной инициативе нашего президента. И вот прошло 5 лет, конечно, срок небольшой, но у нашего отделения есть что показать, получается, окружающим. Есть у нас международные партнеры и так далее. И в честь вот этого юбилея было проведено два больших мероприятия. Это международная научно-практическая конференция «Интеграция науки, образования и производства. Залог прогресса и процветания», а также выставка разработок научно-исследовательских институтов Академии наук Республики Узбекистан. Как вы правильно отметили, это была организована впервые выездная выставка Академии наук. Почему это было сделано? Потому что у наших ученых есть разработки, которые могут быть полезны как для аграриев, так и для промышленных предприятий. Но, к сожалению, бывает так, что местные обыватели не знают об этом. И для того, чтобы закрыть этот пробел, мы провели вот эту выставку. Стоит отметить, что пришло более 200 человек. Непосредственно это предприятия, фермеры и так далее. И они ознакомились на месте. Кроме того, непосредственно на конференции приняли участие представители из 11 стран. Это молодые ученые, докторанты, известные ученые в своих кругах. Приняли участие такие страны, как Болгария, Бельгия, Беларусь, Россия, Казахстан, Кыргызстан, Таджикистан, Латвия, Германия, ну и так далее. В общем, их было 11. И если непосредственно в Навои приехали представители трех стран, это Беларусь, Россия и Болгария, то остальные 8 участвовали онлайн. Стоит отметить, что была живая дискуссия, поступило более 300 тезисов. Мы опубликовали сборник, 3 тома, куда вошли вот эти тезисы. Для чего это нужно? Посредством вот этих сборников молодые ученые могут рассказать читателям и своим коллегам о своих наработках. Таким образом, конференция и выставка по сообщениям наших гостей прошла на высоком уровне. И думаю, это не первое и не последнее, поэтому будем в этом направлении работать. Спасибо. To'g'ri aytasiz. Albatta, mana shunday bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tomonidan har bitta sohaga ilmiy yondashuv talab etilyapti. Bu esa ishdagi samaraga katta rivoj beradi. Mana birinchisi ham emas, oxirgisi ham emas ushbu konferensiya. Mana viloyatlar miqyosida agar o'tadigan bo'lsa, poytaxtga borish imkoni bo'lmaganlar ham ishtirok etadi. Tabiiyki, o'z yo'nalishi bo'yicha yangiliklarni oladi. Demak, ilmiy izlanishlar olib boradi. O'sha ilmiy salohiyat kirib borgan yo'nalishda tabiiyki taraqqiyot bo'ladi, rivojlanish bo'ladi. A buning xalqaro miqyosda o'tkazilayotgani esa demak yangiliklarni tezlik, jadallik bilan demak suratlarda kirib borishiga yordam beradi. Albatta, sohalar kesimida yangiliklarni kirib olish uchun xizmat qiladi bu xalqaro konferensiya. O'zimiz respublikamizda ham qishloq xo'jalik sohasiga yaxshi e'tibor qaratiladi. Keling, qishloq xo'jaligi xodimlari, Mirishkor dehqonlarimiz bilan suhbatda konferensiyada qanday yangiliklar bilan tanishtirildi? Bu qishloq xo'jalik sohasida qanday yangiliklar amalga oshirildi deya olasiz? Bizda o'sha bo'limda 3-4 yildan beri ketma-ket o'sha bintang gillardan foydalanish bo'yicha qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirishda, xususan paxtachilikda, g'allachilikda bintang gillardan foydalanib kelinyapti. Fermerlarni qiziqtirgan narsa umuman hozirgi sharoitda kam xarj bilan yaxshi hosil olish.
qishloq xo'jaligi. Bizda o'sha bintangillardan foydalanish ham xuddi o'shanga asos bo'la oladi. Fermerlarni qiziqtirgan savollar ham aynan o'sha xususida bo'ldi. O'sha bintangni qanday qo'llash, qaysi agrotexnikani, qaysi usulini o'sha bintangni qo'llashga mosligini, o'sha bo'yicha savollar bo'ldi. Bundan tashqari bizda qilinayotgan o'sha Navoiy viloyatida birinchilardan bo'lib biz Pavloniya plantatsiyasini tashkil qilganmiz. Shu yil Bulgariya bilan birgalikda Yevrotexnologiya asosida. Bundan maqsad o'sha Pavloniyani aynan yetishtirishdi. Yevrotexnologiyadan foydalanib o'zimizni agrotexnologiyani yaratishdan iborat. Chunki Pavloniya qayerda plantatsiya tashkil qilinsa ham o'zini yaxshi natija bermayapti. Biz shunga qaror qildikki, biz shunday texnologiya yaratamiz, o'zimizda respublika viloyatga mos bo'lgan agrotexnologiyani yaratish bo'yicha ish olib borilyapti hozir. Hozircha bu maydon 1 gektarni tashkil qiladi. Kelasi yildan buni kengaytirish maqsadimiz bor. Bundan tashqari yana fermerlarni qizil fermerlar orasida o'sha issiqxona xo'jaliklari rahbarlarini qiziqtirgan savol. Trimvgarniak mas'uliyati cheklangan jamiyatda ishlab chiqariladigan vermikulit mineralidan ko'p chitilgan vermikulit mineralidan hozirgi kunda biz bioparchalanuvchi stakanchalar ishlab chiqish ustida ish olib boryapmiz. Bu ham yangilik. Issiqxonada qo'llanilib, o'sha stakani bilan birgalikda yerga o'tkaziladi ko'chatlar. Bu nima beradi? O'sha stakanda o'zida mineral, mikroelement, azot, fosfor, kaliyga boy bo'lgan o'g'itlar qo'shilgan nima? O'sha stakancha ekilgandan keyin u tuproqda mineral tayyor ozuqa ekanda. O'sha ildiz kattar o'sha stakanga yetish holatiga yetguncha o'sha mineral parchalanib tayyor holatga keladi tuproqda. Fermerlarni asosan shu narsa qiziqtirdi. Ularga nima deydi haligi ruscha qilib aytganda praktichni deyiladi-ku. O'shanaqa mahsulot ishlab chiqarilay ustida ishlanyapti. Bundan tashqari yana qishloq xo'jalik yo'nalishida juda ham ko'p biz uslubiy qo'llanmalarimiz bor. Dorivor o'simliklar yetishtirish bo'yicha kitoblarimiz, o'quv qo'llanmalarimiz bor. Ularga qiziqish katta bo'ldi. Baholi qudrat tarqatishga harakat qildik. Nima tajribalarimiz bilan o'rtoqlashishga harakat qildik. Asosan shu yo'nalishda ishlab boramiz. Albatta ilmiy izlanishlarni xalqaro miqyosda ham bir maqolalar chiqarish bo'yicha ham qandaydir ishlar amalga oshirilyaptimi? Albatta, bu har qanday ilmiy tadqiqot ishlarining natijasi maqolalarda ko'rinadi. Biz nima deydi, qilgan ishimizni o'zimizni ovozimiz bilan bong ura olmaymiz. Bu nima deydi, qabul qilingan prinsip ilmiy maqolalar saviyasini bildiradi ilmiy tadqiqot ishini. Har qanday olib borilgan ilmiy ish ilmiy tadqiqot maqolalar bilan belgilanadi. Ilmiy maqolalar bilan. Bizda o'sha Scopus Web of Science bazasidagi jurnallarda har yili har bitta xodim hech bo'lmaganda bitta maqola chiqarishga harakat qilamiz. Mana bizniki ham hozir bitta chiqib turibdi, yil oxirigacha yana bitta chiqarishga harakat qilib boryapmiz. Bundan tashqari mahalliy jurnallarda mana xuddi bizda o'tgan konferensiya to'plamlariga o'xshagan to'plamlarda qatnashib borishga harakat qilamiz. Va yiliga bu ko'rsatkichimiz yomon bo'lmaydi har yili. Yilda oxiriga natijalarimiz ham yaxshi natijaga erishamiz. Bunga zamon shuni talab etayaptiki, bugungi kunda o'sha zamon bilan ham nafas yurish kerak. Har bitta soha yo'nalishda xalqaro tajribani masalan mamlakatimizda ommalashtirish, kishilarning ham fuqarolarimizning ham bunga qiziqishi katta. Aytaylik, o'sha chet eldan chorva mollarini olib keladimi yoki o'simliklarni, mevalarni olib kelib yetishtiradimi yoki qandaydir texnologiyani olib keladimi? Bu albatta bizning yurtimizga, mana yuqorida aytib o'tdingiz, aytaylik iqlimiga, ekologiya, tuprog'i, suviga moslashtiruv ketadi yoki va hokazo jarayonlarda. Umuman olganda aholining qiziqishi katta. Albatta bu siz kabi o'sha yosh olimlarga, umuman olganda olimlarning ilmiy izlanishlariga tayanadi. Qanday qilib degan savol bo'ladi va o'sha savolga siz javob berasiz. Bunday izlanuvchan yoshlar, olimlar talaygina, mana shu aytaylik olimlarning ilmiy ishlar olib borishi uchun sharoitlar yetarlimi? Ularga qanaqa sharoitlar yaratib berilyapti? Qanchalik qo'llab-quvvatlanyapti? Lola opa, shu haqida siz gapirib o'tsangiz. Rahmat. Avvalambor yosh olimlarimiz uchun juda katta sharoitlar yaratilgan. Mana prezidentimiz tomonidan yoshlarga berilgan e'tibor bu juda ham yuksak baholanyapti yoshlar tomonidan. O'zimizga hozir doktoranturaga kvotalar, qo'shimcha kvotalar ajratilishi, masalan, har yili 4tadan 5tadan bizga kvota ajratilgan bo'lsa, bu yilga kelib hozir 10ta kvota ajratildi doktorantura yo'nalishiga. Keyingi yilda bizga yana 18ta kvota ajratilishi rejalashtirilgan. Yana ham buni hisobga olgan holda
yosh xodimlarimiz ham bu bilan cheklanib qolmay, ular ham o'zlarining ilmiy ishlanmalari bilan sohaga kiritilgan yangiliklari bilan o'zlarini ko'rsatmoqdalar. Ularning ilmiy ishlari masalan hozir o'zimizga Elyur Umidi jamg'armasi fondi orqali Rossiyaga ketgan Ahmad Burxonov tayanch doktorantimiz u yerda o'zini ilmiy tadqiqotini o'tkazib, u yerda himoya qilib, o'zini erishilgan, oshirgan malakasini O'zbekiston salohiyatini yuksaltirishga, O'zbekiston iqtisodiyotini foyda keltirishga hissa qo'shish uchun yo'naltiradi. Ya'ni xorijda o'qib kelgan barcha talabalarimiz, doktorantlarimiz o'zimizni yurtimizda kelib xizmat qiladi. Yurtimizga kelib ilmiy tadqiqotlarini davom ettirib, o'zlarini malakasi olgan malakalarimiz yurtimizga hissasini qo'shib tadqiq etadi. Yana hozir Bolgariya davlatiga 8 ta xodimimiz malaka oshirish uchun yo'naltirilmoqda. Bu hozir qishloq xo'jaligida pavloniya yetishtirish bo'yicha deb pavloniya yetishtirish, uni texnologiyasini o'rganib kelish bo'yicha 8 ta xodimimiz stajirovkaga yo'naltiriladi. Navoiy kon-metallurgiya kombinati sohasida ham ular ko'pgina ishlar qilib boryaptilar. Navoiy bo'limi o'zi sanoat korxonalarining muammolarini yechimiga qaratilgan bo'lib, bo'limning tadqiqotlari bu barcha doktorantlarimiz, yosh olimlarimiz sanoat korxonalari bilan hamnafas ishlab, o'zlarini ishlanmalarini, sanoat korxonalarini muammolarini yechimiga qaratilgan o'sharda amaliyotga joriy etib tadqiqot ishlari olib bormoqdalar. Albatta, yosh olimlarni qo'llab-quvvatlash, ularga tajribasidan bo'lishish maqsadida mana yosh katta faxriy olimlar ishlar qanday amalga oshirilyaptiki, ustoz shogird an'anasi bugun bo'limda qanday yo'lga qo'yilgan? Ustoz shogird an'anasi bizda juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bizda faxriy olimlar va ustoz shogirdlar klubi mavjud bo'lib, u yerda jamoatchilik asosida yurtimizda sanoat korxonalarida nafaqada bo'lgan faxriylar, olimlar, injener texnologlar kelib mana shu klubimizda faoliyat yuritadi. U yerda o'zlarini yosh olimlarimiz bilan o'z malakalarini almashishadi. Ularga amaliy jihatdan o'sha ishlanmalarni ishlanishi, ko'rsatishi, kerakli maslahatlarni berib boriladi. Bu yerda agar loyihalar amalga oshirilsa, ular loyihasida yana loyihada doirasida ular o'z faoliyatini davom ettirib ketishadi. Albatta, nafaqadagi yosh katta tajribali olimlarni jalb qilish maqsadida demak teleklub ham ochilgan. Teleklub emas, ustoz faxriylar klubi ochilgan. Albatta, bu yoshlarga bo'lgan motivatsiyani oshiradi. Yoshlarni ko'rib mana ustozlarim deb bo'laman degan fikrda albatta o'ziga tuyish uchun yordam beradi. Yoshlar ham o'zi olim bo'lib qolmaydi, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. O'sha yosh ulug'larning ko'p yillik tajribasi bor, bilimi bor. Bu yoshlarga albatta kerak. Biz albatta tasvirga olish jarayonlarida ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Ushbu yosh olimlar bugungi kunda aynan viloyatimizda mana faoliyat olib boryapti. Aynan viloyatimizga taalluqli bo'lgan dolzarb bo'lgan ilmiy izlanishlar ustida bosh qotiryapti. Masalan, suvni tozalash deymizmi, toza ichimlik suvini masalan joriy etish yoki o'sha ekologiyaga sanoatlardan chiqayotgan zaharli gazlardan ham unumli foydalanish yoki o'sha issiqxonalardagi ajralayotgan nima deydi bir samarasiz ketayotgan issiqlikdan ham olib nimadir qilish, xullas hammasi mana shu aholi uchun taraqqiyot uchun xizmat qiladigan ilmiy izlanishlar ishlar olib borilyapti. Bu yo'lda imkoniyatlar ham yetarli, sharoitlar ham yetarli. Omad tilab qolamiz keyingi ishlaringizga va bundan ham bir yangiliklarni kutib qolamiz biz sizdan. Dasturimizni esa ajoyib lavha bilan davom ettiramiz. Rahmat. Rahmat.